Ассаламу алейкум, намангеликлер канала кызатуучулары. Баршаңызга алло кайфият тилейбиз. Бизни кузатышта давом этинг ва эң кызык, эң доздар муамоларны фақат бизда тамоша қилинг ва ўз фикрингизни комментарийларда ёзишни унутманг. Лайк тугмасини босиб, бизга обуна бўлишни ҳам ёдингиздан чиқарманг. Демак, биз бошладик. Ассалому алейкум. Сиз намангеликлер каналдасиз. Agar siz kanalda birinchi bo'lsangiz, podpisatsiya va qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Demak, biz boshladik. 9-iyun kuni Innovatsion rivojlanish vazirligi China Uzbekistan Medicine Technical Park texnoparkida ishlab chiqilgan 19500 dona rotan dori vositasini O'zbekiston Respublikasi Sog'liqni saqlash vazirligiga beg'araz taqdim etdi. Taqdimotda Innovatsion rivojlanish vaziri o'rinbosari Olimjon To'ychiyev, Bioorganik kimyo instituti direktori akademik Shavkat Salihov, Sog'liqni saqlash vazirligi huzuridagi sanatoriya, epidemiologiya va osoyishtalik agentligi direktori o'rinbosari Bahrom Alimatov, Farmatsevtika sanoatini rivojlantirish agentligi direktori Sardor Kariyev, O'zbekiston-Xitoy texnoparki direktori Sharofiddin Mirzaahmedov mutasaddilari ishtirok etdilar. O'zbekiston Respublikasi Fanlar Akademiyasi Bioorganik kimyo instituti tomonidan yaratilgan grippga qarshi original rotan dori vositasi Xitoy olimlari tomonidan o'tkazilgan sinovlar natijasida SARS-CoV-2 tipidagi gripp virusini 78.3% ga ta'sirini susaytirish xususiyatini namoyon qilgan. Shundan kelib chiqib, rotan GMP talablariga javob beruvchi Xitoy-O'zbekiston tibbiy texnoparkida tayyor dori vositasi sifatida ishlab chiqildi. 11,000 yaqin o'ram rotan dori vositasi koronavirusga qarshi gumanitar yordam sifatida Eronga yuborilib, laboratoriyadan ijobiy o'tdi. Innovatsion rivojlanish vazirligi bilan hamkorlikda ishga tushirilgan O'zbek-Xitoy ilmiy-texnologik parkiga 20 million AQSh dollari miqdorida investitsiya kiritilgan bo'lib, 300 ta ish o'rni tashkil etilgan. Bu markazning o'ziga xosligi shundan iboratki, unda ham Sharq tabobatining asrlar davomida sinovdan o'tgan davolash uslublari hamda G'arb tibbiyotining ilg'or natijalaridan foydalaniladi. Bugungi kunga kelib, texnoparkda dori preparatlarining 8 xil ko'rinishdagi tabletkalar, kapsulalar, suyuq, ko'rinishdagi va boshqa turlarini ishlab chiqariladigan farmatsevtika zavodi faoliyat ko'rsatmoqda. Zavod yuqori xalqaro standartlarga to'liq javob beradi. Zavod GMP, ya'ni Good Manufacturing Practice dori vositalari, tibbiyot uskunalari, diagnostika jihozlari, oziq-ovqat mahsulotlari, biologik faol qo'shimchalarni ishlab chiqarish me'yorlari, qoidalari, ko'rsatmalarini mujassam etgan xalqaro tizim bo'lib, ma'lum preparat yaratilganda belgilangan talablarga mos ravishda hamda mazkur preparatni ro'yxatdan o'tkazuvchi organning talablari asosida preparat ishlab chiqarilishini ta'minlaydi. Audio Junkie. Audio Junkie.